Darvozani zo'ri bo'lsin, скромный hamda ortiqcha gullarsiz degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi manzilimiz Andijon viloyati. Darvozamizni наличкалariga, dizayniga alohida e'tibor berib, eng full materiallardan tayyorlaganmiz. Darvozamiz ochilib yopilishlari yengil, yoshi kattalar, kichiklar ochib yopishda ortiqcha qiyinchilik tug'dirmaydi. Baba, darvozamiz установка sini tugatdik. Ochilib yopilishlari, sifati, materiallardan ko'nglingiz to'ldimi? Darvoza zo'r, chiroyli, materiallari, установка lari chiroyli. Shu robotdan o'rnatishni tavsiya qilaman, muddatidan oldin o'rnatib ketishadi. Bergan.